Misr malikasi Kleopatra qadimgi dunyoning eng yorqin va eng qudratli ayollaridan biri. Bu ayol ham mehribon va ham shafqatsiz bo'lib, erkaklarni aqldan ozdirgan. U bilan bir kechada ular o'limga borishgan tayyor edilar. Buyuk Rim generallari Gay Yuliy Tsezar va Mark Antoniy hayotida Kleopatra bilan uchrashuv o'limga olib kelgan. Tor lablar, keng burun va qorong'u teri. Uning tanasida hiyla-nayrangidan boshqa ayollik yo'q edi. Kleopatra o'zining tashqi qiyofasini, iste'dodini va o'zini sovuq hisob-kitobga bo'ysundirgan. Davlat manfaatlari yoki shaxsiy manfaatlari haqida o'ylagan. U juda xudbin va mustaqil ham bo'lgan. Tarixchilarning biri Misr malikasi haqida shunday ta'rif bergan. Ko'pgina filmlarda Kleopatra halokatli go'zallik sifatida namoyish etiladi. U bilan uchrashishdan erkaklar darhol boshlarini yo'qotardilar, chunki u bilan bir kechada ko'pchilik ikkilanmasdan o'z jonlarini berishga tayyor bo'lishgan. Malika garchi behayo ayol bo'lsa ham go'zallikdan yiroq bo'lgan. Zamonaviylar uni past bo'yli va bir oz semiz ayol sifatida tasvirlashadi. Shu bilan birga Kleopatraning terisi qoraroq va tor lablari, keng burni bor bo'lgan deyishadi. Mashhur tarixchi Plutarx bu ayolning go'zalligi bir qarashda zarba beradigan narsa emas edi va uni beqiyos deb bilishadi deb yozgan. Uning tashqi qiyofasi nutqlarining kamdan-kam ishonuvchanligi bilan har bir so'zda, har bir harakatda jonga mahkam o'rnashgan ulkan jozibasi bilan uning ovozidagi tovushlar quloqni silab zavqlantiradi, dedi u. Kleopatraning hashamatli saroyi ham bo'lgan. U asosan dengiz tubida joylashgan bo'lib, Iskandariya mayog'iga o'xshab, ular zilzila qurboniga aylanishadi. Hozirgi kunda uning yoshlik sirlari hali ham afsonaviy bo'lib qolmoqda. Kleopatra Buyuk Sharq kosmetologlaridan biri hisoblanadi. Shuning uchun uning qiyofasi juda sotilib ketgan. Hozirgi kunda Kleopatraning o'zi buni qilgan deb ta'kidlab, turli xil vositalar haqida gapirish moda bo'lgan. U hammomni qabul qilgan deb ishonishadi. Ular unga iliq sut va asal qo'shib, malikaning terisini juda baxmal qilib yuborishgan. Skrab sifatida Kleopatra dengiz suti qo'shilgan krem ham ishlatgan. Malikaning barcha kiyimlari marvaridlar bilan bezatilgan. Xizmatkorlar uning ko'zlariga ruxsat berishgani, tirnoqlari, kaftlari va oyoqlarini xina bilan bo'yab, lablariga maxsus o'simlik balzamini surtib, parik kiyib olgani aniq va fakt. U saroylarning qimmatbaho jihozlarini, chiroyli kiyimlarini, zargarlik buyumlarini juda ham yaxshi ko'rgan. Zumrad Kleopatraning eng sevimli marvaridi hisoblangan. Shunday qilib, u atrofdagilaridan kimnidir mukofotlashni xohlar ekan, uning yuziga uning portreti o'yilgan ushbu toshni berishardi. Malika haqli ravishda o'z davrining eng o'qimishli ayollaridan biri hisoblangan. Uning adabiyot, san'at, siyosat, falsafa haqidagi bilimlari suhbatdoshlarini hayratga qoldirgan. Ajablanarlisi, inoyat va fayzga ega bo'lgan ayol lutta va arfa chalishni mukammal ijro etgan, qo'shiq qo'ylagan, raqsga ham tushgan. Bundan tashqari, Kleopatra 7 ta tilni mukammal bilgan. Shuning uchun u kamdan kam hollarda tarjimonlar yordamiga murojaat qilgan va chet elliklar bilan shaxsan muloqot qilishni afzal ko'rgan. Bunday hiyla, nayrang va go'zallikning yalang'och qiyofasidan hayratga qolgan Qaysar ham Kleopatrani telbalarcha sevib qolgan. Keyinchalik guvohlarning aytilishicha 52 yoshli Rim imperatorining 20 yoshli Misr malikasi bilan birinchi uchrashuvi ham erta tonggacha davom etgan. Video sizga yoqqan bo'lsa like bosing va kanalga obuna bo'lishni unutmang.